Klasifikatordagi 12 mingta kasb va lozimni yarimiga professional ta'limda o'qish talab etiladi. Lekin kasb hunarlarga qo'yilgan malaka talabi, o'qitish sifati xususiy sektor ehtiyojlariga, hozirgi zamon talabiga, ulardagi texnologik yangilanishlarga mosmi degan savol ijobiy javob yo'q. Mos emas. Shu bois o'tgan yili kollej va texnikumni bitirgan 40 ming yoshlar ishga joylasha olmadi. Yangi o'quv yilidan boshlab texnikumlarda o'qitish akademik va ishchi kasb ta'limi komponentlarining uzviyligini ta'minlaydigan yangi tizim asosida yo'lga qo'yiladi. Bunda kollej texnikumda 1-2 kursdagi ta'lim dasturlari, darsliklari, bilimning baholash mezonlari va muallimlarga talabalar oliygohlar bilan bir xil bo'ladi. Texnikumlarda ham kredit tizimi joriy qilinib, fanni o'zlashtirish bo'yicha to'plangan kreditlar oliygohlarda tan oladigan yangi tizim joriy qilinadi. Boshqa yo'limiz yo'q. Ya'ni kollej texnikumda 2 yil davomida yetarli kredit to'plagan o'quvchilar 2+2 yoki 2+3 dasturlari asosida oliygohlarni 2-chi yoki 3-chi kurslarda ta'limni davom ettirish imkoniyatiga ega bo'layotgan yangi tizim joriy qilamiz. Bekordan bekor u texnikumda ham dars o'qiyapti. Oliygohda qilib yana 2 yil umri bekor o'qiyapti. Lekin o'sha fanda o'qityapmiz. Bu hech qaysi davlatda bunaqa tizim yo'q. Kollej texnikumda o'qib faoliyatini ishlab chiqarishda davom ettirmoqchi bo'lgan sohadagi mavqeini oshirish bo'yicha ham yangi tizim yo'lga qo'yiladi. Endi kollej texnikumda ishchi kasb yo'nalishida o'qiganlar 2 yoki 3 yil ishlab tajriba ortilgandan keyin imtihon topshirib bakalavrga teng malaka darajasi olishi mumkin bo'ladi.